Ke, qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, ichkariga kiramiz. Yo'q, rahmat, shoshib turibman. Tinchlikmi? Hamma ayollar qiladigan ishni o'rgatgan ekansiz-u, qizingizga bitta ovqat qilishni o'rgatmagan ekansizlar-da. O'rgatmagan bo'lsak, ay, o'rgatamiz, bola. Mayli, shoshib turibman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Kiring ichkariga, adam sizni kutib turadilar hozir. Ada, kuyovingiz keldilar. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelganingiz yaxshi bo'ldi-da. Men bu pichoqni olib, boqib qo'ygan qo'yimni bir so'yib bersangiz, qizim bir shirin ovqat pishirsa, gaplashib o'tirardik. Man qo'y so'yishni bilmayman. Umrimda qo'y so'ymaganman. Ha, otangiz haqiqiy erkak qiladigan ishni, qo'y so'yishni o'rgatmagan ekanda. Bolam, bir donishmanddan so'rashgan ekan. Nega siz odamlarni kamsitmaysiz deganlarida, men donishmandman, lekin odamlarni kamsitadigan darajada mukammal emasman degan ekan.